Assalomu alaykum, futbol ixlos mantari e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Mbappe ketadigan bo'lsa, unga o'rinbosar topildi. Everton hujumchisi Richarlison faoliyatini Fransiya chempionatida davom ettirish mumkin. Parijliklar 24 yoshli braziliyalikning xizmatlariga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi RMK Sport. Manbaning xabari ko'ra, postura rahbariyati va murabbiylar shtabi Richarlisonni yozgi transfer oynasida jamoani tark etishga yaqin turgan Kylian Mbappening o'rinbosari sifatida ko'rmoqda. Ma'lumot uchun Richarlison Neymar bilan yaqin do'st. Bu ham Everton futbolchisini Parijga ko'chib o'tishga undashi mumkin. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Klub Hollandga biz kabi dunyoning ko'plab klublari xaridor. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp Borussia Dortmund hujumchisi Erling Haaland haqida gapirib o'tdi. Albatta, bunday ajoyib iqtidor egasidan doim xavfni kutish mumkin. Bu yigitda tabiat bergan ulkan qobiliyat bor. Juda kuchli zarbaga ega. Jamoa gol o'tkazib yuborishida Erlingning ham aybi bormi? Ha, jamoa gol o'tkazib yubordimi, demak hujumdagilar xato yo'l qo'yishga ulgurgan. Haaland hali yosh va yana o'sishi mumkin. Ertami kechmi u bilan grand klublar jiddiy qiziqa boshlaydi. Dortmundliklar bunday futbolchini osonlikcha qo'yib yubormaslikka harakat qilishadi. Liverpoolning qiziqish haqida gapiradigan bo'lsam, u shunchaki juda kuchli futbolchi. Biz kabi juda ko'plab grand klublar Erling bilan tarkibini kuchaytirib olishni xohlaydi, deydi nemis murabbiyi. 20 yoshli Erling Haalandning Borussia Dortmund bilan shartnomasi 2024-yilgacha mo'ljallangan. Messining PSG'dagi debyuti 29 avgustga rejalashtirilmoqda. PSG'ning yangi hujumchisi Lionel Messi Parij klubi safida Liga 1 4-chi turdan o'rin olgan Reymsga qarshi bahsda debyut qiladi deb xabar beradi Le Coupe. Ushbu o'yin 29 avgust kuni bo'lib o'tadi. Xabar qilinishicha, argentinalik 34 yoshli futbolchi 23 avgustdan to'liq mashg'ulotlarga kirishdi. Eslatib o'tamiz, Messi 10 avgust kuni PSG bilan 2 yillik shartnoma imzoladi. Mourinho Barsa futbolchisi orqali himoyani kuchaytirmoqchi. Kataloniyaning Barcelona klubi markaziy himoyasi Clement Langley faoliyatini Italiya chempionatida davom ettirishi mumkin. Corriere dello Sport nashri xabari ko'ra, Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho yangi himoyachi futbolchi bilan tarkibni kuchaytirmoqchi va 26 yoshli fransuzni ko'kkanaliklardan sotib olmoqchi. Qayd etilishicha, Barsa Clementni 25 million yevro evaziga boshqa klubga qo'yib borishga tayyor. Eslatib o'tamiz, Langleyning Barcelona bilan amaldagi shartnomasi yozda faqat 2026-yilda tugaydi. Manba: Chelsea yana bir katta transferni amalga oshirishga yaqin. Kecha turli manbalar Jul Kunde vakillari Londonning Chelsea klubi bilan muzokaralarga borgan haqida xabar berishdi. Ayni damda fransuz himoyasi amaldagi Chempionlar Ligasi egasidan shartnoma shartlarini qabul qildi va og'zaki ravishda transferga rozi bo'ldi. Bu haqda taniqli futbol insider Fabrice Romano Twitter'da yozdi. 22 yoshli futbolchi agar klublar transfer summasi borasida kelisha olsa, ko'klar bilan 2026-yilning yozigacha shartnoma imzolaydi. Mishmishlarga ko'ra, har ikki tomon ham deyarli barcha tafsilotlarni hal qilishgan va Chelsea ispanlarga 40 million yevroga yaqin pul to'laydi. O'tgan mavsumda fransiyalik futbolchi Sevilla safida barcha turnirlarda 34 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urdi. Labirint yaqin kunlar ichida bomba transfer amalga oshishi mumkin. U boshqa bir katta xaridga sabab bo'ladi. Transferlar onasining so'nggi haftasida hali bir nechta bomba xaridlar sodir bo'lishi mumkin. Avvalo, barchaning diqqat markazi Cristiano Ronaldo va Kylian Mbappening kelajagiga qaratilgan. Cristiano Ronaldo shartnomasi yana bir yil bo'lishiga qaramay, Juventusni tark etishga qat'iy qaror qildi. U A seriya birinchi turda Udineziga qarshi o'yinda o'zini maydonga tushirmasliklarini so'radi. U yangi murabbiy qo'l ostida o'z kelajagini ko'rmayapti. PSG Lionel Messi bilan shartnoma imzolagandan so'ng 36 yoshli portugaliyalik transferga ham jiddiy e'tibor qaratgan. Faqat bu kelasi yozda amalga oshishi mumkin.
Real Madrid ham Cristiano'ning Parijga ko'chishidan manfaatdor, chunki qurolli klubi hamon Kylian Mbappe'ni o'ziga jalb qilishda davom etmoqda. Bu transfer faqat Ronaldo Parijga o'tsagina amalga oshishi mumkin. Qayd etilishicha, qaymoqliklar 30 avgustda fransuzga oxirgi umid sifatida 130-170 million euro taklif qilishadi. Nosir Al-Hilafi Neymar, Ronaldo va Messi bilan xayoli trio uyushtirmoqchi. U 22 yoshli Mbappe bilan xayrlashishga tayyor deb xabar beradi AS. Shunga ko'ra Ronaldo'ning Juventusdan ketish istagi Real Madrid va PSG'ga ular xohlagan muhitni keltirib chiqarishi mumkin. Real o'zi uchun kerakli Mbappe'ni oladi. Parijliklar esa butun dunyo havas qiladigan hujumchilar uchligini tashkil etadi. Asning ta'kidlashicha, Kessiesnoro 10 millionlab ish haqini tejash uchun Cristiano'ni qo'yib yuborishga, shuningdek Massimilian Allegri qaytgan jamoani qaytadan tiklashga tayyor. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.